Aziz do'stlar, yana bir bora Xudo xohlasa bugun mana bizani Doktor Hasan klinikasida har doimdek traditsiyaga aylangan, qolaversa mana bizani farzandlarimiz deymiz majoziy ma'noda, Doktor Hasan klinikasida yengillik. Mana Abdulloh deb ism qo'yishibdi. Biz juda ham xursandmiz. Sizlardan ham ko'ra ko'proq xursandmiz. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Ketidan yaxshi yana farzandlar bersin. Ularni rohatini rohatda har doim ko'rib beringlar. Solih farzand bo'lib, eliga, yurtga, dinga, ota-onasiga xizmat qiladigan farzandlar bo'lsin. Martabasi ulug' inson bo'lsin. Shu fursatdan foydalanib bizani jamoamizga ham sizlar bilan tabriklayman. Mana bizani biz har doim aytamiz, mana shu bomba urayotgan paytimizda g'oliblik hissi, mana shu bomba urishda bizada bir g'oliblik hissi, bizga bir motivatsiya beradi. Mana nima uchun biz o'qiyotganimiz, izlanayotganimiz, nima uchun harakat qilayotganimiz va bu qolaversa bizani missiyamiz va maqsadimiz maqsad bilan bog'liq holatga kechadi. O'shaning uchun mana shu endi sehrli tayoq bir majoziy ma'noda. Buni bir urib qo'yasizlar. Bu nima beradi? Mana oilalarda shukronalik hissi paydo beradi va qolaversa ketidan yana o'g'il qiz farzandli berishda bir motivatsiya beradi mana er xotinlarga, shu yoshlarimizga. Va albatta bizga nima beradi? Bizga kuch, motivatsiya beradi va bizni nima uchun ishlayotganimiz va kelajakda nima harakatda yurganimiz va buni qolaversa bardavom bo'lishga bizga bir motivatsiya beradi. Mana obunachilarimizga o'zingizni fikrlaringiz bo'lsa yoritib o'tasiz va keyin bombani bir urib qo'yamiz. Birinchidan kollektiv hammanglarga katta rahmat, sizga kattakon martabanglar bundan ham ulug' bo'lsin. Shu klinikalar bundan-da kengayib, bundan-da ko'paysin. Shu farzandni biz 7 yil kutganmiz. Allohga avvalo shukrlar bo'lsin. Qolaversa sizlarga rahmat. Shu Allohni nimasi bilan sizlar sababchi bo'lib Xudo berdi, berganiga shukur. Hammanglarga kattakon rahmat. Omadinglarni bersin, ishinglarni rivojini bersin. Hamisha shunaqa chaqaloqlarni tug'dirib yuraveringlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizani har doim bir shiorimiz bor. Sizni sog'lig'ingiz bizning baxtimiz. Bu bizani umumiy shiorimiz. O'shaning uchun har doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ketidan yana o'g'il farzandlar berib, ana uyda voy bolang charchatvordi degan holatgacha bu yoqda kelajakda shu narsalar bo'lsin. Mana shu endi tayoqchani bir urib qo'yasizlar. Biz uchun bir motivatsiya bo'lish uchun. Qani Abdulloh, qani bitta urib qo'yar, o'sha olamiz. Qani ketidan yana o'g'il Abdulloh sizga o'xshagan katta doktor bo'lsin, akalariga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Har doim ilmli, bilimli, salohiyatli farzandlar bo'lsin. Ketidan yaxshi yana o'g'il qizlar bersin. Ularni ota-onasi qanaqay orzu havaslar bilan, niyatlar bilan kutishgan bo'lsa, hammasi amalga oshsin. Kamida doktor, oliy ma'lumotli doktor bo'lsin. Tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammanglarga rahmat, kuninglar xayrli, barakotli o'tsin. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling.